Krokodil qo'chqorlardan kerak degan aka ukalarimizga krokodil katta katta, uzun uzun, semiz semizlardan keldi, akalar. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'ida Optim qo'y markazi, Anvarbek akamiz qo'y firmasida, akalar. Uzun soni 50 bosh. Bular yosh oylik keladigan bo'lsak, 12 oylik atrofida. Hali tish buzmagan, hali qo'zi, akalar. Shakka ketmagan variant. Zo'rini olaman, yaxshisini olaman, qurbonlikkacha, xudo xohlasa, chiroyli qilib yetalab, yaxshi daromadga kiraman degan aka ukalarga сразу tavsiya qilib ketamiz, akalar. Go'sht yo'nalishida bemalol boqib, katta qilib foyda qilsangiz bo'laveradi. Hozir ham uncha munchasi go'sht yog'iga bemalol to'g'ri kelaveradigan variantda. Narxi o'ta arzon. Narxini, akalar, har doimgidek arzon joyda arzon bo'ladi. 4 million 600 ming so'mdan, akalar, доставка sini Buxorogacha qilib beradigan bo'ldik, akalar. Soni 50 ta, 10 tasini o'rtasidan haydab oling. Оптом narxda ketaveradi, доставка si Samarqandgacha qilib berilaveradi. Ketaveradi. 10 tadan ziyodini qolgan joylarga kelishilgan holatda qilib berilaveradi. Bitta olsangiz ham ishingiz bitadi. Ekrandagi telefon raqamlarga aloqaga chiqing, akalar, eng zo'ri, eng sifatlisi, eng arzoni bizni kanalda. Bizni kanalda yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, akalar. Eng zo'r, yaxshisini olaman degan eng yaqin oshnangizga mana shu videoni shuni jo'natib qo'ying, aka. To'liq videosi kerak bo'lsa, Ismoil o'z YouTube kanalida o'tib bemalol bog'lanishlari mumkin. Optim qo'y markazining bosh menejment.